ba'zan ikkinchi ayollar va ma'shuqalar birinchi ayollarga eng zo'r ustoz. Yaqindagina bo'lgan voqea, bitta ayol o'zini istoriyasini aytib berdida, hikoyasini. Aynan shu haqida. Ikkita ishda ishlayman deydi. Erimni daromadi bir kunda 5,000, 6,000 ga chiqgan deydi. Men o'shanda ham, "Yo, endi bu kishi endi oyoqqa turyaptilar, men qanday so'rayman" deb o'zimga hech narsa so'ramasdan faqat ishlab topganimga magazinga boraman, do'konga, "Nasiyaga bering, shuni ko'ylak olsam ham" deydi, "Nasiyaga olardim" deydi. Bir kun shuni telefonidan SMS ko'rsam deydi, ro'yxat deydi, ana shuncha. Tushunishingiz uchun men oilada bozorni ham o'zim qilardim deyapti-da. Bu yerda ro'yxat deydi. Ro'yxatda nima to'lka yo'q deydi. U sirni 3 xil 4 xil vidlari deyapti, pishloqni, tam kolbasalar, hattoki hojatxonada ishlatiladigan utyonikgacha yozilgan deyapti-da. Ro'yxat katta kelyapti. Kim yozyapti u ro'yxatni? Ayol. Ayol yozyapti. Bizga bozor kerak, jo'nik deb oxirida asalik qilib, chiroyligini qilib SMScha yuborgan. U ayolning qo'liga kelgan. "Ha!" degan. Ana qanaqa yashash kerak ekan. Ba'zan ikkinchi ayollar va ma'shuqalar birinchi ayollarga eng zo'r ustoz. Eng zo'r ustoz. Ular uni qadriga, o'zini qadriga yetishni o'rgatadi. Ishimdan ketdim deyapti. Bitta ishni qoldirdim. Hozir deydi hamma narsaga pul tashab boring. Pulim bo'lsa ham pul tashab boring, qilib bering, olib bering. Jon deydi. Mana shunaqa qiladi. Erkak nega bo'lmasam pul topadi? Sizlar nima uchun daromad topasizlar? Agar ayolingizga rasxod qilmasanglar qiziqmas-ku sizlarga yoki qiziqmi? Yo'q. Qizig'i shuku, nimagidir ayol Menga qiziq emas.